Alloh taolaga maqtovlar bo'lsin. Allohning izni bilan mana jo'ralarimiz bilan şimdi jajji ukalarimiz bilan o'shishga kelib bir xonadonda mehmon bo'lyapmiz. Alloh taolo ehsonlarni qabul qilsin. Bugun mana 60 dan oshiq bolachalarimizni inshaalloh shu xonadonga olib kelib inshaalloh mehmon qilyapmiz. Alloh taolo rozi bo'lsin. Aka uylanyapti deydi. Ha, uylanyapti. Mana inshaalloh akalarimiz mehmon qilyapti. Alloh rozi bo'lsin, Alloh qabul qilsin. Sizlardan rozi bo'lsin, hammamizdan rozi bo'lsin. Qiyomat kuni payg'ambarimiz bilan birga turishingni Alloh nasib qilsin sizga, zurriyotingizga. Yaxshilik bo'lsin, xursandchilik bo'lsin. Amin, amin. Mana qish kunida shunday bir ehson qilaman ukalar bo'lsa, ko'p eslatyapmiz. 704 bilan 79 74 79 telefon nomerlarini